Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ekonom pechkalarimiz hozir bir labo qilib o'rtildi. Bu ekonom pechkalar katta og'izli qilib va qorinlari ham katta yasalgan. Tezak ham o'tinim, shoxlik, tezaklar ham katta deganlar uchun spesial maxsus yasaldi xalqimiz uchun. Xo'p, ekonom pechkalarimiz uchlik, ikkilik materiallardan yasalibdi, original. Mana bunaqa zakazga binoan himoya qilish uchun, choynikni yiqilib ketmas uchun shunaqa variantni yasab chiqaramiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Sharqsab shahrida ekonom pechkalar ishlab chiqarish sexida. Bu hozir Surxondaryoga jo'nab ketyapti. Keyin Buxoroga jo'nattiramiz. Bu Isuzugacha olib beramiz. Mana Banya pechka ham jo'nab ketadi. Banya pechka zakaz qilishgan. Nercha ekanlik. Ekonom pechkalar nech puldan bo'lyapti narxlari deganlar uchun 1.100 mingdan boshlanibdi. Arzonlari ham bor, 8 minglik, 8 minglik, 9 minglik variantlari ham bor. 1.100 ming, bular katta og'izliklari 1.300 minglik variantlari. Sababi qorinlar 2 qavat qilindi. Bunda komplektga g'aladonlar va tozalagichlar qo'shib berilyapti.